بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الله بن زبير رضي الله عنه نقص وصحابة تاريخنا تاريخنا دوام الترامس كيلجان جوي امس سفين جنعة معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه بلان علي رضي الله عنه ترفدان كيلجان إلشلر يشرش كندا va natija jang qilishlik qarori bilan to'xtalgan edi bu sufin voqeasi hijratni 36 sanasida zulhijja oyida bo'lgan boshlangan edi ali roziyallohu anhu avvaliga kichkina katibacha ya'ni atriyatcha atriyadcha m sufyan qo'shini taraf yuboradi muavya ham kichkina atriyatcha yuboradi to'qnashadi har ikki taraf biror bir natijaga ega bo'lmasdan qaytadi yana jo'natadi yana shunday zulhijja oyi tamomiy bir oy shunday voqealar bilan davom etadi har ikki taraf biror bir natijaga erishmagan holatda muarrihlar zikr qilishicha Suffin voqeasida 90 dan ortiq kichkina kichkina to'qnashuvlar bo'lgan lekin birortasida har ikki taraf ham mag'lubiyatga uchramagan lekin mavyat ibn abi sufyan radhiyallohu anhu anhuni tashvishga solgan narsa ali roziyallohu anhuni qo'shini ichidagi bu Ammor ibn yosirni borish bo'lishligi edi Ammor ibn yosir radhiyallohu anhu bu rasululloh sallallohu alayhi va sallam avval jannatga kirishligini bashorat bergan oila edi Ammor ibn yosirga rasululloh sallallohu alayhi va sallam taqtuluka fi sizni nohaq bo'lgan toifa qatl qiladi degan rasululloh sallallohu alayhi va vasallamni so'zlari edi shu narsagina ibn Abi sufyonni qo'shinini tashvishga solardi. shomni peshvolaridan bo'lgan bir zulqila degan kishi ibn abi sufyanni oldiga keldida meni ammor ibn yosirni ali roziyallohu anhuni qo'shinini ichida bo'lishligi tashvishga solyapti ya'ni men ammorni ko'ryapman u raqibimiz tarafida dedi bu zulqila degan odam amr ibn os roziyallohu anhuni oldiga keladi ibn mun deb aytdik amr ibnn os roziyallohu anhuni oldiga dedi. men aliyni qo'shinini ichida ammorni ko'ryapman vollohi agar ammor o'sha tarafda bo'la turib qatl qilinadigan bo'lsa men o'zimi askarlarim bilan sizlarni safinglardan chiqamanda ali roziyallohu anhuni safiga o'tib ketaman dedi shunda amr ibn los aytdiki hali qatl qilingani yo'q ammor dedida de, qaror chiqardi amr ibnoos biror kishi ammar ibn yosirga yo'liqmasin ya'ni biror kishi ammor ibn yosirni qatl qilishlikka harakat qilmasin shuning uchun ammor ibn yosir roziyallohu anhu hali roziyallohu de bayrog'ini ko'tarib yurardi da ama ibn yosirni ro'barosiga biror bir askar to'qnash kelmasdi hammasi qochib ketaredi qo'rqanlikdan emas balki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aytgan bashoratidan qo'rqib qochar edi amar ibn yosir qayoqqa borsa o'sha yerdan muaviyani askarlari qochib ketar edi muharram oyi yaqinlashgach Ali ibn abi Talib roziyallohu anhu elchi yuboradi mv aytadiki muharram kelyapti bu oyda jang qilishlik harom qilingan bu oyda dam olamizmi shoyad bu oyda muzokara qilsak o'rtada biror bir sulh bo'lsa degan taklif bilan yuborganda ibn abi sufyan bunga rozi bo'ladi muharram oyi tamomiy ikki taraf dam oladi bu oy ichi o'rtadagi bordi keldilar xuddi bobboyagindek bir biri bilan suhbat qilishlar u askarlar bu tarafga kelgan bu tarafdagilar u tarafga borgan yana o'sha birodar bo'lib gaplashib fikr almashib iymonlashib yurishgan bir oy ay muharram oyi oyicha muharram oyi yakunlangach ali ibn abi Talib radhiyallohu anhu yana elchilar yuboradi bu safar adi ibn hatim radhiyallohu anhu va bir necha kishilar va avvalgi safar ishni teskari tarafga buzgan shaf ibn Rub'i ham bo'lgan ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu yubordi shoyat avvalgi buzgan ishini to'g'rilasa deb muviyaabi sufyonni oldiga borgandan keyin ali ibn hatim roziyallohu anhu gap boshlaydi ey Muawiya, alloh subhanahu va taolodan qo'rq ali ibn Abi Talib amakigni o'g'li sizdan islom jihatdan avvalgilardan hisoblanadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yaqinlik jihatidan xullas bunaqa gaplarni aytgandan keyin ehtiyot bo'lgin jamal ma'rakasi tuya jangi kuni bo'lgan hodisalar bo'lib qolishlikdan qo'rqqin degan gaplarni gapirganda muaiy ey adi sen menga nasihat qilgani keldingmi yoki meni qo'rqitgani keldingmi Allohga qasam ichib aytamanki men ibn harb bo'laman ya'ni jangni o'g'liman abi sufyanni katta otasi harb bo'ladi abu Sufyon ibn harb deyiladi ya'ni o'sha ibn harb bo'laman men bu ishing bilan qo'rqitolmaysan yana bilib qo'ygin sen usmonni qatliga ishtirok etganlardan hisoblanasan deydi ya'ni qatliga ishtirok etganlardan adi ibn hatim radhiyallohu anhu ishtirok etmasa ham lekin usmon radhiyallohu anhu haqida fikr bildirib turar edi ya'ni usmonni ba'zi bir ishlari yaxshi emas, shunaqa qilmasligi kerak deb turib fikr qarshi fikr aytib turardi shuning uchun muaviya buni ekan shu tarafdan keldida ey Adi, sen bilib qo'ygin o'shalarni qatoridan hisoblanasan sen ham fikring usmon roziyallohu anhu ga qarshi edi deb ogohlantirdi shunda adi ibn hatim bilan kelgan elchilar aytdida ey muaviya qo'y manfaat bo'lmagan narsani qo'yda ikkovimizga ham senga ham bizga ham manfaat bo'ladigan narsadan gapir dedi shunda ibn muavyaabi sufyon avvalgi shartini yana qo'ydi yo ya usmonni qotillarini topshirasizlar yo qatl qilasizlar keyin bayat eramiz dedi bilib qo'ygin ey muaviya aliyni lashkarini ichida ammor ibn yosir bor shu payt haligi shib ibn rubiy avval muzokarani salbiy natijaga olib borishlikka sabab bo'lgan shit yana boshladida agar ammorga yaqinlashadigan bo'lsang kallalaring ketadi yer senlarga tor o'ladi deb haligi yana hikmatsizlik bilan gap boshladi shunda muvyat a suyan aytdiki agar shunday bo'ladigan bo'lsa seni birinchi kallang ketadi dedi xullas kalom bu muzokara ham yaxshilik bilan yakunlanmadi yana jang qilishlik uchun har ikki taraf qaror oldida 37 hijriy sanani safar oyini avvalgi kunida jang boshlanishlik arafasida tayyorlanganlik ko'rishdi haqiqiy siffin to'qnashuvi Ali ibn Abi Talib xutba qila boshladi birinchi ahli shom shom ahllariga xutba qildi ey ahli shom sizlar bizga qarshi turdinglar shunday bir urinishlar qilsak ham ogohlantirishlar qilsak ham sizlar bizga qarshi turdinglar allohga xiyonat qildinglar amirul mu'minin sizlarni ogohlantirdi lekin sizlar jang qilishlik uchun hozirlandinglar undan keyin alib abi tolib o'zini askarlariga pandu nasihat qila boshladi sizlar jang qilmaylar, hattoki o'zlari jang qilib boshlamaguncha shunda sizlarga hujjat bo'ladi, ikkinchi hujjat bo'ladi. o'zi haqni sizlar endi sizlar ikkinchi bo'lib jang boshlasanglar yana sizlarga foydanglarga hujjat bo'ladi. agar ularni yengadigan bo'lsanglar jarohat olib yotganlarga tegmanglar agar uylariga boradigan ya'ni shu darajada vatanlariga quvib kiradigan bo'lsanglar biror bir xonadonga buzib kirmanglar biror bir ayollarga tegmanglar ya'ni nomusni toptamanglar g'animatlar olmanglar va jasadlarni musla qilib kesib tashlamanglar Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhuni bu qilgan nasihatida oliy xuluq yotadi subhanalloh subhanalloh hattoki Talib biror bir ayol sizlarni amirilarda salohiyatli kishilarni so'ksa ham u ayolga aziyat bermanglar dedi subhanalloh ali ibn abi Talibni radhiyallohu anhu bu qilgan buyruqlarida oliy xuluqni ko'rasiz bu narsa huddi jamal voqiyasida ham sodir bo'lgan edi Qachonki jamal voqiyasi yakuniga yetib ibn Ubaydillah, Muhammad ibn tolha Abdullah ibn zubayr hattoki ummul umu mominin radhiyallohu anha ga ham ali radhiyallohu anhu da qilgan muomalasida inson juda katta xuluqni ko'radi ali radhiyallohu anhu qolgan hamma joylarda bundan boshqa hamma joylarda xuddi shunday yo'l tutgan jang boshlanadi jang hali ham juda qizg'in pallaga qattiq shiddat tus olgani yo'q ali radhiyallohu anhu yana yg elchi yuboradi ey muaviya nima uchun insonlar biz sabab jang qilishlik kerak bir birlari bilan ke ikkalamiz urushib qo'ya qolamiz ikkovimiz bir birimiz bilan urushamiz qaysi birimiz g'alaba qozonsa ish o'shanga ko'chadi ya'ni sen meni qatl qiladigan bo'lsang sen halifa bo'lasan men qatl qiladigan bo'lsam men halifa bo'laman deb risola yuborganida amir buaz muviynabi sufiyani oldida o'tiradi qachonki o'sha xabar yetib borganida amir aytadiki ali insof qildi to'g'ri aytdi urush chiqishingiz kerak yaxshi bo'ldi chiqing jang qiling shunda muaviyakim ibn abi Sufyan. kim Ali ibn Abi Talibga jang qilishligi uchun chiqib sog' qolgan ekan jonimdan to'yganim yo'q degan ma'noda gap gapiradi shundan keyin har ikki lat shaxsni xizmatkorlari mavlolarga chiqadi duelga ibn abi sufyanni xizmatkori ya'ni hozir boshi desak bo'ladi hozir bosishda Ali ibn abi Talibni hozir boshchisini qatl qilishiga muvaffaq bo'lib darhol ali ibn abi Talibga hujum qiladi ali ibn abi Talib radhiyallohu anhu bir hamla bilan haligi muiya abi sufyonni mavlosini hozir boshchisini qo'lidan qilichini uchirib yuborishlikka muvaffaq bo'lib keyin o'zi darhol yaqinlashadida sovutini orasiga qo'lini tiqib Ali ibn abi Talib bir qo'lida ko'tarib turib yerga urib bo'ynini uzib qatl qilishlikka muvaffaq bo'ladi shunda ibn abi sufyon amr ibn asga qarab turib meni shu bilan jang qilsin deb xohlaganmiding dedi ko'rmayapsanmi jabborligini ko'rmayapsanmi pahlavonligini dedi ali ibn abi alia roziyallohu anhu shu yerda bir narsaga to'xtalib o'tishligimiz kerak ahli sunna va jamoa e'tiqodati ulamolari sahoba ikromlar to'g'risida musulmonlar shunday fikr qilishlik kerakki hammasi adolatli va hammasi Alloh rozi bo'lgan kishilar deb turib fikr bildirishligimiz kerak va hammasi alloh taoloning huzurida kishilar emas deb aytishligimiz kerak kimdir xato qilgan kimdir to'g'ri topgan lekin xato qilgani yu, to'g'ri topgani savobga muvaffaq bo'lgan deb ahli suna va jamoat e'tiqodotidagi kishilar shunday fikr bildirishlari kerak chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam hasan ibn ali roziyallohu anhu o'sha umarlab kelgan vaqtida rasululloh s alayhi vasallam darhol olib bu hasan o'g'ilcham shoyat ikki musulmon toifani alloh taolo shu sabab isloh qilsa deb turib har ikki tarafni rasululloh vasallam musulmon deb yod qilganligini ulamolar aytishadi shuning uchun ahli suna val jamoat e'tiqododagi musulmonlar har ikki taraf to'g'risida tillarini tiyib olishlari kerakki birlarini yomon birlarini yaxshi deb aytmasligi kerak faqatgina biz bu tarixni aytishligimizdan maqsad musulmonlarni mana bunday fitnalar bo'lgan vaqtda o'zini tuta bilishligi o'zini qanday yo'lni tutishlik kerak ekanligini shuni bilishligi uchun aytyapmiz xolos va tarix tarixligicha qoladi tarix hammasi ipidan ignasigacha yozilgan bu narsa aytsak ham aytmasak ham kitoblarda bitilgan lekin inson bundan xabardor bo'lishlik kerak chunki tarix kelajak demakdir tarixda o'tgan narsalar kelajakda shak shubhasiz takrorlanadi va takrorlanib kelyapti faqatgina musulmon o'zini bu holatlarda yo'lini qanday ekanligini yaxshi bilib olishligi kerak shuning uchun aytiladi xolos Ali ibn abi Talib roziyallohu anhu sakkizinchi safar bo'lganida askarlarini yig'gan holatda xutba qiladi xutbada ertangi kunga bo'ladigan qattiq hujum hal qiluvchi jangni qilishlikni e'lon qiladi tilovatil qur'onni ko'paytiringlar zikrni ko'paytiringlar kechasida Allohga duo qilinglar Allohdan nusrat sabr so'ranglar va sodiqlardan bo'linglar deya qiladi. shu bilan jang boshlanadi 3 kun kecha yu kunduz to'xtamagan holatda jang bo'ladi Kecha yu kunduz jang bo'ladi 3 kun ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu na askarini avvalda ubaydillah ibn umar ib Khattab radhiyallohu anhu umar khattab, ni, ogli, kumandan, bulub, safne, awalda, kişi, Hisham, ibn xattobni o'g'li ubaydillah qomondan bo'lib jang qiladi muavyai abu Sufyonni safini avvalida qomondan bo'lgan kishi hishab ibn utba roziyallohu anhu bo'ladi ubaydillah ibn umar i xattob bu bir hujumda qatl qilinib shahid bo'ladi mana bu narsa sahih rivoyat asosida zikr qilingan ba'zi insonlar umar ibn xattob darra bergan vaqtida qatl qilgan degan nosahihy bo'lgan rivoyatlarni qilinadi lekin to'g'ri sahih bo'lgan rivoyat bu ubaydillah ibn umar suffin jangida qatl qilingan jang juda qattiq shiddat bilan tus olgan vaqtida Ammor ibn Yosir aytib o'tdik ali roziyallohu anhuni qo'shinining ichida edi birdan ahli shomlar bir hal qiluvchi hujum uyushtiradi Ammor ibn yosir bu vaqtda 91 yoshda bo'lgan qarib qolgan 91 yoshlik oqsoqol odamni jang maydonida shiddat bilan jang qilishligini inson eshitsa ta'sirlanib ham ketadi ibn Yasribi ali ibn Abi Talib qo'shinidan 3 kishini qatl qiladi ketma ket bittasi robarosga chiqadi qatl qiladi ikkinchisi robaro'sga chiqadi uni ham qatl qiladi uchinchisi robaroga chiqadi uni ham qatl qiladi to'rtinchi bo'lib amma ibn yosir yo'liqadi jang qilishlik uchun amma ibn yosir roziyallohu anhu yo'liqqan vaqtida ibn yasribiga insonlar Alloh yosirni rahmat qilsin deb ya'ni bu ham qatl qilinadi deb fikr qilib turishgan edi insonlar lekin 91 yoshlik keksayib qolgan bo'lishiga qaramasdan ammor tarafiga qilich bilan zarba urgan vaqtda iya ammor ibn Yasirni sovutiga bir joyiga kirib qisilib qoladi ibn yasribiyni qilichi shu bilan qilichsiz qolgan vaqtida g'animat fursat bo'ldi deydi Ammor ibn, blen, de, ghanimet, deyde, ibn Yasir. darhol oyog'iga qilich tortib ibn yasribiyni yiqitadi va asir olib ali ibn abi Talibga jo'natadi ali ibn abi Talibdan ibn yafsribiy afu qilib omonlik so'raganda 3 ta odamni qatl qilganingdan keyin omonlik so'rayapsanmi deydida uni ham qatl qilib yuboradi muavy sufyon tarafidan hujum bo'lganida bu kishini qo'mondonlaridan bo'lgan Zulqila va safni avvalida turgan qo'mondon Hisham ibn utba ikkovlari qatl qilinadi bu xabar ibn abi sufyan radhiyallohu anhu yetib borganida juda bir qattiq istirob bilan xafa bo'ladi chunki katta yo'qotishlik bo'ldi ammar ibn nyosir radhiyallohu anhu bayroqni ushlagan holatda jang qilib oldi safga intilib jang qiladi qayerga borsa orqasidan sahobalar tushib olar ekanda chunki amar ibn nyosir qayerga borsa oldi ochilib qoladi hamma ro'barostida turgan dushman qochib ketadi sababi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisiga amal qilyapti Ammor ibn Yosir to'g'risida ko'plab hadislar rivoyat qilingan buxoriy rahimaullohni hadis to'plamlarida ham Ammor ibn Yosir to'g'risida rivoyatlar kelgan rasululloh sallou alayhi vasallam ya yad'uuhum ila ila al-jannati yad'uunahu an-nar. Ammor ularni jannatga chaqirsa ular ammorni jahannamga chaqiryapti muslim rivoyatida <imitation> ham <imitation> ammorni bog'iy bo'lgan toifa qatl qiladi dedi bayhaqiy rivoyatida bo'lsa rasululloh sollallohu alayhi va vasallam ammori nyosr insonlar ixtilof qilib bir bir bilan janjal qilgan vaqtida ammor haq tarafda bo'ladi degan rivoyatlarni qilgan bularni ashablar bilgan shuning uchun qayerda ammor bo'lmasin jang maydonida atrofidan qochib ketar ekan uni qarshisiga turishlikdan qo'rqar ekan o'sha hadisga daxil bo'lib qolmaylik hamma sahobalar rioya qilayotgan bo'lsa ham bu hadisni lekin ikki kishi muyaabsuyi qo'shinidan bo'lgan rioya qilmadi biri ibnu As-Suksuki va Ibn Ghaniya al fizari bu kishilar bu hadisni rioya qilmadida ammar ibn yosirga yaqinlashib turib ibn Ghaniya jarohat yetkazdi ammar ibn yosirga hanjar urdi ibnu Jawa bo'lsa ammar Yasir yiqilgandan keyin kallasini tanasidan uzdi bu xabar har ikki qo'shin tarafiga yoyildi ibn Yasir qatl qilindi har ikki taraf jang maydonidan chetlandi <laughs> muyaasuan roziyallohu anhuni qo'shinining ichida katta iztirob vujudga keldiki biz ammarni qatl qildik demak biz bog'iy toifa ekanmiz degan abu Abdurrahman Silmi ba'zi bir rivoyatda abu Abdurrahman Sulami rahimaulloh rivoyat qiladi har ikki taraf askarlar chekinishdi ammar rib niyosir qatl qilinganligiga men muviyaabsuyuaskariga borib bu xabarni qanday ta'sir qilganligini tekshirmoqchi bo'ldim dedi. abu Abdurrahman Sulami bu ali ib abu tolib roziyallohu anhuni askarini ichida bo'lgan kishi bu askarga kirsam to'rt kishi suhbat qilib o'tiribdi ibn Abiy Sufyan, amr ibn al-As va o'g'li abdulloh ibn amr va yana bir kishi men o'sha suhbatdagi bo'layotgan gaplar o'tib ketmasin dedimda darhol de, o'sha yerga chopdim o'sha yerdagi suhbat o'sha yerdagi gapdan xabardor bo'laydi. shunda abdulloh ibn amr aytdiki otasiga Amrga ey dada ey otajon bugun sizlar Ammar ibn Yasirni qatl qildinglar eshitmaganmidiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday shunday deganligini deb hadisni rivoyat qiladi shunda Amr darhol ibn abi Sufyonni chaqiradi da yakka holatda abdulloh nima deganligini bildingmi dedi abdulloh hadis rivoyat qilyapti ammor to'g'risida agar xabar topsalar haqiqatdan ham bu haqiqatku deb Amr ibn al-As ibn Abi Sufyonga shu gapni aytgandan keyin ibn Sufyon biz qatl qilmadik buni dedi ammor bilan kelganlar o'zlari qatl qildi dedi ammor bilan kelgan o'sha basra kufalik odamlar o'zlari qatl qilishdi biz qatl qilmadik shom ahli qatl qilmadi buni dedi haligi muvyaib absu bu gapi muaskar ichida de tarqaldiki demak ammorni o'zi bilan birga kelganlar qatl qilib deb shu holatda haligi gap o'z uz, o'zidan tinchidi Ama Abdurrahman Sulami sulamiy ki Vallahi men tushunmay qoldim insonlar muaviyani bu gapidan ajablanishdimi ishondimi yoki bo'lmasam muaviyat ibn abi sufyonni haqiqatdan ham bu gapi o'rinlikmi nima bo'lgan taqdirda ham ibn abi sufyon insonlarni haligindek iztirobga tushib jang to'xtab qolishlikni bartaraf qildi bu gapi bilan jang juda qattiq shiddat bilan tu's oldi hattoki har ikki tarafdan bo'lgan musulmonlar hattoki namozlarini ham iymo ishora bilan o'qishdi kechasi ham jang qilishdi qilichlar sindi qalqonlar sindi nayzalar tugadi shunday qattiq jang bo'ldi musulmonlar hattoki o'zlarini tarixida bunday misolida jang ko'rmagan edi sahobalardan biri aytadiki fors bilan rum bilan jang qilgan edik lekin bunday jang ko'rmagan edim deb sahobalardan biri rivoyatldi ali ibn abu tolib roziyallohu anhuni askari qattiq hujum qiladi ibn sufyonni o'rta qismiga qo'ygan beshta atriyatdan iborat bo'lgan himoya tizimini birma bir yorib kirib to'rt himoya tizimini yorgandan keyin ibn Abi Sufyon radhiyallohu anhu qo'rqib qoladi bu shunday bir dahshatli jangki birodarlar musulmonlar avvalgi tarixida hozirgi kunigacha musulmonlar bunday daxshatli jang ko'rmagan bu siffin jangida 70 ming musulmon qatl qilingan 45 ming Sham Muaviyat ibn Abi Sufyon radhiyallohu anhu qo'shinidan qatl qilingan bo'lsa yigirma besh ming alib abi tolib iroq qo'shinidan qatl qilingan buni ko'rgan muaiya abi sufyon darhol amir ibns bilan mashvara qiladi amr ib s aytadiki e jang davom etishligi bizni zararimizga ya'ni jangni boy beramiz bo'lmasam fikring nima deb amirdan so'raganda amir ib os birinchi safda turgan mujohidlar hammasi qur'oni karimni ko'tarsada shu qur'on bilan hukm qilamiz deb turishsin agar ali roziyallohu anhu tarafidagi jangchilar rozi bo'lsa, biz urushni to'xtatgan bo'lamiz agar muvofiq bo'lmasa albatta ba'zilari muvofiq bo'ladi ba'zilari muvofiq bo'lmaydiganlari bo'ladi agar shunday bo'lsa ham ularni ichiga ixtilof kiradida saboti yo'qoladi dedi shundan keyin mu buyuradi hamma oldida turgan kishilar quron ko'tarsin hammalari qur'on ko'tardida o'rtamizda Allohning kitobi bor shu bilan hukm qilaylik deb ko'tarishdi mana bu yerda Ali ibn Abi Talibni askarlari ixtiloflashib qoldi ba'zilar aytdiki javob qilaylik qur'on bilan hukm qilamiz deyapti bunga javob beraylik ba'zilar aytdiki javob bermaymiz bular bizni g'alabamizni ko'rgan vaqtidan keyin hiyla qilishlik uchun qur'onni ko'taryapti dedi javob beraylik degan kishilarning boshchisi bu ashaf ibn al-Qays al kindi degan kishi bu kishi boshchiligida biz qur'onga javob berishligimiz kerak dedi va ikkinchi tarafni boshlig'i bu ali ibn Abi Talib. yo'q jangni to'xtatmasligimiz kerak bular hiyla qilyapti bizni zafarimizni ko'rgandan keyin hiyla qilib jangni to'xtatishlik uchun shunday qildi degan fikr bilan ali ibn Abi Talib chiqdi lekin Ash'af ibn al-Qays qaysil kindiga iroqliklar qo'shildi-da. biz qur'onga javob berishligimiz kerak dedi ali ibn Abi Talib darhol odam yubordi ashafga nimaga to'xtatding deganda qanday Alloh taoloning kitobini ko'tarib shu bilan hukm qilaylik desa biz javob bermasligimiz kerak dedi ali ibn abi Talib darhol elchi yubordi maaviyaga bu ishing bilan nimani maqsad qilding mu ibn abi Sufyan darhol maktub yozdida har ikki tarafdan o'zimiz rozi bo'lgan sizlar rozi bo'lgan odamni tayinlanglarda hakam qilamiz ya'ni qozi qilamiz va ulardan ahd olamizki Allohning kitobi bilan hukm qilishlikka Ali ibn Abi Talib bunga mutlaq rozi emas edi iroq ahli keldida Alloh, Allohning kitobi bilan hukm qiling ya al Ali ibn Abi Talib dedi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu aytdiki volohi dedi bular mag'lubiyatga uchragandan keyingina ki Allohning kitobini ko'tarib hiyla qilishib oldi ish bizni tarafimizga hal bo'layotgundi dedi shunda iroq ahli aytdiki aksari iroq ahli edi Ali ibn abi tolibni qo'shinining ichida de. darhol qilichlarini tashladi Allohning hukmi bilan hukm qiling deb amirga itoatsizlik bo'lgan o'rinda nimalar vujudga ke keldi Ixtilofatlar, undan keyin shiaga undan keyin Xavorijga, undan keyin ravofidga bo'linib ketganlik holatini ko'ramiz sfin voqeasidan keyin agar ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu ni gapiga kirib jang qilishganida fitna ham yakunlanar edi musulmonlarni safi ham bir bo'lar edi lekin alloh subhanahu va taoloning qadari ma faal ollohni qadari bo'lgan lekin agar ali ibn Abi abu tolibni roziyallohu anhuni fikriga ko'ngan bo'lganida ish boshqacha bo'lardi ali ibn Abi Talib bu holatni ko'rgandan keyin majburlikdan rozi bo'ladi har ikki tarafdan bittadan qoziy hakam belgilanishlikka shomliklar ittifoqan ibn al osni o'zini hakam qilib tanlaydi qilib ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu askarini ichida bo'lsa yana ixtiloflashib qolishadi ali ibn Abi Talib falonchini aytsa unga ham rozi bo'lishmaydi falonchini aytsa unga ham hattoki ashtarni ham taklif qiladi ashtar ham dohiylardan hisoblangan lekin fitnani boshchilar uni ham rad qilishadi qavm abu Musa Ash'ari roziyallohu anhu talab Abu Musa ashari roziyallohu anhuga biz rozi bo'lamiz chunki abu musoni tutgan o'rini eng to'g'ri edi esingizda bo'lsa abu muso ashari roziyallohu anhu o'sha şey Kufada fitna boshlangan vaqtida o'tirgan odam tikka turgandan yaxshi yurgan odamdan tikka turgan odam yaxshi yurgan odam otiga mingan odamdan yaxshi ya'ni fitna boshlangan vaqtida shuning uchun men sizlarga bu narsalarga aralashmanglar deya maslahat beraman deb aytgan edi esingizda bo'lsa abu muso ahaliyni biz hakam qilamiz chunki uni tutgan yo'li to'g'ri edi biz uni gapiga kirmabmiz shuning uchun abu musoda olib kelib hakam qilib berishasan ei abu muso ashariy roziyallohu anhu uzoq joylardan bir qishloqqa borib o'sha yerda chetlanib o'sha yerda istiqomat qilardi abu muso ashariy roziyallohu anhuni olib keltirildi o'rtada muzokara boshlandi har ikki tarafdan bittadan qoziy abu muso ash'ariy ali ibn abi abtoib roziyallohu anhu sufyan roziyallohu tarafidan bo'lsa amr ibn b muzokara boshlandi abu Musa roziyallohu anhu boshlaydi bu yerda yana bir narsaga to'xtalib o'tishimiz kerak tarixda kezib ya'ni yolg'on uydirmalar abu Musa Ash'ari va Amr ibn al oz haqida o'sha voqea to'g'risida ko'plab to'qimalar bor ulardan biri Amr ibn al oz abu Musa ashariyni shu masalada oldigan deydi va yana birlarida abu Musa haqida amr ibn al-As juda zakovatli zakovatliku ammo abu Musa zakovati pastroq zirek bo'lmagan g'aflatda bo'lgan inson degan to'qima tarixda yozilgan voqealar bor Bularning hammasi to'qima Alloh saqlasin abu Musa ni g'afil zakovati Amr ibn al-As tikidan past deyishlikdan abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu anhuni umar ibul xottob qoziy qilgan rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ulug' sahobalaridan hisoblanadi Xulosa xullas mana bu narsalar tarixda bular haqida to'qilib yozilgan narsalar bular mutlaq e'tiborga olinmaydi balki tarixda yozilgan ishonchli manbalarda yozilib qolgan ikki taraf kelishilgan bitim haqida inshaalloh ma'lumot berib o'tamiz bitim shundan iborat bo'lgan har ikki taraf kelishilgan yerda kelishilgan insonlar bilan uchrashadi أبو موسى أشعري رضي الله عنه يوزشن بوشليد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه مراجعات خلقان نرسادور شند عمرو بن العاصي أمير المؤمنين دمجن بس بهات بل أمير المؤمنين بوميد أمير المؤمنين دمجن يعني بنقا جانجل بومست أمير المؤمنين deb tan olmaganligimiz uchun munaqa janjal bo'lyapti o'chirasan amir bu islom tarixi sahobalar hayoti rijjonlar siyrati jihodi ham vafoti bu islom tarixi sahobalar hayoti rijjonlar siyrati jihodi ham vafoti unda bor qayg'u g'am bordur shodlik quvonch ham tinglang bu ko'zlarda bir kulgu bir bo'lar g'am unda bor qayg'u g'am bordur shodlik quvonch ham tinglang bu ko'zlarda bir kulgu bir bo'lar g'am bu islom tarixi sahobalar hayoti rijjonlar siyrati jihodi ham vafoti bu islom tarixi sahobalar hayoti rijyonlar siyrati jihodi ham vafoti olamga tav'idni yoyganlar zahmat <imitation> chekib islomiy hayotni qurganlar qolar to'kib olamga tavhidni yoyganlar zahmat chekib islomiy hayotni qurganlar qollar to'kib bu islom tarixi ertalabki eshittirishlarimiz mana shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun tashakkur alloh subhana va taolodan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bu islom tarixi sahobalar hayoti rajyonlar siyrati jihodi ham vafoti